Assalomu alaykum barchaga, qadrli do'stlar, kanalimiz kuzatuvchilari, yangi videomizga xush kelibsizlar. Do'stlar, videomizda juda ham zo'r kvartiralarni qo'yib ko'rsatamiz sizlarga. Aralash bo'ladi, har xilidan, asosan eski domlardan bo'ladi. Boshidan oxirigacha ko'ringlar. Video boshidagi birinchi kvartira do'stlar, 4 xonalik juda ham arzon narxga shaharning markazidan berilyapti. Arzon bez remont kvartira so'raganlar uchun alohida video qilyapmiz. Videolarimizga like bosish esdan chiqmasin, bu bizga motivatsiya bo'ladi. Shu videodan qaysi kvartira sizlarga yoqdi, kommentariyada yozib qoldiringlar, izohlarda barchasini o'qiymiz va albatta Telegram guruhimizga taklif qilamiz barchani. U yerga YouTube ga chiqishdan oldin chiqadi. Mana shu tepadagi yozuvni post bersalaringiz Telegramdan chiqadi. Agar sizlar Telegramni yaxshi tushunmasangiz, videoni pastdagi birinchi kommentariyada mana bu ko'rib turgan yozuvlaringiz chiqib turadi. Shuni ustiga bosib kirib obuna bo'lishlaringiz mumkin. Ming boda eshitgandan bir boda ko'rgan yaxshi deydi do'stlar. Shu uchun videomizni ko'rishni boshladik. Arzon kvartira so'raganlar uchun do'stlar, 4 qavatlik panelli domni 2 qavatda joylashgan 4 xonalik kvartira ko'rsatamiz. Mana podizlari, akkuratni podizlar. Shuna 2 qavatga chiqasizlar. Uglovoy emas, o'rtada joylashgan kvartira. 4 xonadan iborat, maydoni 85-90 kvadrat atrofida bo'lish kerak. To'g'rida kladovkasi. Xo'sh. Ön qo'lda 3 xonasi bor, chap qo'lda bitta kattagina zal, balandligi 280, remonti o'rtacha holatda do'stlar. Eski remont 5 yil 6 yillik remonti bilan turibdi, lekin uglovoy emas, o'rtada joylashgan. Ön qo'lda 1 xonasi. Eski derazasi bilan turibdi, 2 qavat shishalik eski yog'och derazasi bilan turibdi, batareyasi bor, devoli va dimulcha qilingan vaqtida. Bu bitta xonasi. Domni turishi vetrinli, kvartiramiz 2 tomonlama dvaynoy balkon. Bu 2 xonasi. Bu yerda gul qog'oz yopishtirilgan do'stlar, vaqtdagi eski gul qog'ozlardan. Bu yerda ham 2 qavat shishalik yog'och deraza turibdi, batareyalari. Joy juda ham zo'r joyda, shikarli joy. Universitetga yaqin joy. Xo'sh, Over Texnologiya universitet sentr aylanibdi-ku, barcha-barchasi yaqin bu yerga. Bu kladovkasi 1.5 ga 1.5 anchagina narsa ketadi ichiga. O'zidan uy egasining jihozlari turgan bo'lishi kerak. Bu yer 3 xonasi. Bu yerga ham mana bunday gul qog'ozlar yopishtirilgan, vaqtida abo'yni o'rniga shu ishlatilgan. Xonalari yorug', keng-keng. Aytib o'tganimdek, domimiz vetrinli, bu bitta balkoni, balkon reshotka qilingan. Balkon remontga muhtoj ekan, lekin oldindan derazalari nimasi hammasi turibdi. Yaxshi ham emas. Bu rayonda issiq suv, sovuq suv, gaz, svet umuman problema bo'lmaydi. Bu rayonlardan bittasi. Ayniqsa universitet nima boshqa yaqinligi shu turgan holida olib, biznes uchun ijaraga bersa ham bo'ladi, o'zlari uchun ozgina xarajat qilib yashasalariz ham bo'ladi. Bu kattagina zal qismi do'stlar. Zalga barxitni aboy qilingan, vaqtida eng qimmat aboylardan bittasi bo'lgan, hozir qaytib urfga kiryapti, ideal holatda turibdi ushbu aboy. Bu yerga ortiqcha xarajat kerak emas. Zaldan oshxonaga o'tadigan joy bor, eshigi ochiq turibdi, uni yopib qo'ysa ham bo'ladi, shuni ochiq tursa ham bo'ladi. Oldinda deraza 2 qavat shishalik yog'och deraza, batareyasi bor, reshotka qilingan derazasi, pardalari ham bor. Bu yerda sanuzel xonalari. Bu hojatxonasi. Ko'rib turibsizlar, hojatxonasi. Bu yerda yuvinish xonasi, buni devorlari eski kafeli bilan turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu o'rtacha holatda. Vannasini qaytib nima qilish kerak, yangilash kerak. Emal yerit qilsa bo'ladi. Bu yer oshxonani joyi, lekin oshxona 2 balkonga chiqarilgan. Bu yerga o'tirib choy ichadigan joy qilsa bo'ladi. Bu yerga ham gul qog'ozlar yopishtirilgan. Mana bu o'zi oshxonasi. Balkonga chiqarilgan turibdi. Mana shu kvartira do'stlar, kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar. Juda ham arzon narxga, shaharning markazidan, Overni orqasi, universitetga yaqin, texnologiyaga yaqin, Sentralni apteka, Hamkor bank, hammasini yaxshi biladigan sentr joydan 4 qavatlik domni 2 qavati uglovoy emas, dom vetrinli 2 tomonlama, edita shu 80-85 kvadrat atrofida. Raqamlarimizga murojaat qilinglar. Besh qavatlik yangi g'ishlik domni do'stlar, 2 qavatdan o'zi 2 xonalik kvartira ko'rsataman. Daje nimalargacha travertin qilingan, bu podezlargacha bunday marmar ishlatilgan, iskustvenni marmarlar ishlatilgan chotki podezlar do'stlar. Juda ham arzon narxga mana bu kvartiramizning eshigi. Mana ko'rib turibsizlar, ichki qismi mebelli. Bu 60 kvadrat kvartiramiz 2 qavatda joylashgan. Dom solnishni turibdi do'stlar, skvoznoy. 2 tomonlama. Kirgandan keng koridor va
bitta xonasi zal spalni bu bo'lish kerak. Spalni konditsioner uchun teshik qo'yilgan, ko'rishlaringiz mumkin. 2 qavat shishalik derazalar o'rnatilgan, plast derazalar. To'g'rida sanuzel xonasi, o'ng qo'lda katta do'stlar zal. Anchagina katta. Gretta 3.5 ga 5 bo'lsa kerak, 5.5 ham chiqsa kerak. Bu zal bu yerda ham 2 qavat shishalik derazalar o'rnatilgan. Bu yerda kengina oshxona, bu sanuzel xonasi, dom vod bo'lgan, suv kelgan shotchik o'rnatilgan. Sırazı nomlarızga afamlilerini bölgede 6. mikrorayondan joylaşgan joyi, mana bu oşkona kısmı. Gaz şotçik örnatilgan, havu tortadigan joyları görüp durupsizlar. Jüdayam arzonun arka kimya kızıq bölse rakamlarımızga murojaat qilinglar. 6. mikrorayon omadga yakın joydan 2. qavat, 2 xonalik. Maktab, bohça, hamasi yakın joyda joylaşgan. Balantligi 3.20. Yangi elitni g'ishlik 5 qavatlik domni 2-chi qavatdan 2 xonali kvartira. Do'stlar, hozir arzonroq kvartira topdik. Trikotajda Ahmad Donish svetoforni oldida 46 metr kvadrat, nimasi balkon bilan birga. Mana kirishimiz bilan to'g'rida, mana bu to'g'rida mana kuxnasi mavjud. O'ng qo'lda esa mana sanuzel xonasi. Mana remont zo'r, ariston mavjud, issiq sovuq suvdan muammo yo'q. Uyni balandligi o'zgina pastroq. Chap qo'lda birinchi xonasida do'stlar, mana birinchi xonasi kichikroq. Qoladigan narsasi mana bu shkaf, mana bu. Yana nima qoladi uka? Kuxni garnitura. Ha, kuxni garnitura qoladi mana do'stlar. Mana xolodilnikni oladilar. Mana birinchi xonasi, bu yerdan chap qo'lda to'g'rida esa İkinci xonasi televizor, kolonka bularni oladilar. Mana uyni remonti mana shu. Balkonga bu yoqdan chiqiladi, ha? Chiqsa bo'ladimi? Mana balkonchasi do'stlar. Birga 3 balkon. 2 xonalik. 4-chi qavatda joylashgan 46 metr kvadrat. Narxi arzon do'stlar. Bemalol chiqishlaringiz mumkin. Yana kelishtirib narxidan biroz o'tib beramiz. Trikotaj manzili. Bir xonali kvartira ko'rsataman o'zi. 2-chi qavatda joylashgan 4 qavatlik panelli domdan arzon narxga, mana eshigi shuna zinadan chiqib berish 2-chi qavatda joylashgan shaharning markazidan do'stlar, Gorgaz romantik ostanovkani oldidan Nihol Kalso, maktab, bog'cha, bozor hammasi yaqin joyda. Kirgandan to'g'rida oshxonasi, o'ng qo'lda xonasi, chap qo'lda sanuzel xonasi va yana chap qo'lda do'stlar kattagina kladovka uchun joy bo'lgan deta 1ga 1.5 la chiqsa kerak, anchagina katta joy kladovka uchun. Bu yer sanuzel xonasi, ana vannasi o'rtacha holatda, bitta remont qilish kerak devorlari, lekin kafel juda ham yaxshi turibdi devorlari, havo almashtirish tizimi, unitazlar, issiq suv sovuq suvdan muammo yo'q. Kvartiramiz uglovoy emas, o'rtada joylashgan. Bu yer oshxonasi, kuxni garniturlar, gaz plita, vitushka, xush plast derazalar o'rnatilgan. Bir qavat shishaligidan tepalarda fotoshka. Devorlarda oshxonada yarimi kafel. Bu akkuratni kvartira. Deyarli xarajotsiz desa ham bo'ladi. Bu kattagina xonasi. Xona 3.20 yoki 3.5 ga 5 yoki 6 bo'lishi kerak. Umumiy maydoni shu 36-38 kvadrat atrofida. Bu yer balkonchasi, ochiq balkonchasi bor, batareya o'rnatilgan, deraza yo'g'ish derazaga almashgan. Plast eshik o'rnatilgan. Mana bu yer ochiq balkoncha, 3 ga 1 balkon yo'lga yaqin joyga joylashgan do'stlar. Shaharning eng markaz joyidan kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar. Arzon narxda bir xonali kvartira 2-chi qavatdan 4 qavatlik dom. Do'stlar, hozir 65 metr kvadratlik 2 xonali kvartiradan oldida turibmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu eshigi temir eshik o'rnatilgan. Kiraverish qismi keng koridor, mana koridori ko'rib turibsizlar. 4 qavatlik yangi dom, 4-chi qavatda joylashgan kvartiralar. Xush, eshikdan kirganda o'ng qo'lda sanuzel xonasi. Dom vod bo'lgan. Срочно пул керак сотылыпты.
Oldunda hoş konası. Oldun geçe bodamız. Konalarını bir tepte köşse bana birinci konası. Köşler mümkün. Oddi. Plus derezalı örnetilgen eken bir kavat şişeli giden. Lekin uy vısa kapatalı uçlu. Körünüşü zor. Çok kavat gidiyorlar. 65 metr kvadrat. Bu ikinci konası. İkide konanın kataligi değerli bir kıl. Bu yokka hoş konası. Bir açık balkon yan bor. Sonra boş konası. Gaz kıygan, şu açık koyulgan. Katta hoş kona. Hoş. Bu balkonu, balkon ötastan ikiye bölünadı. Yarımı bu kvartiradan iki, yarımı o kvartiradan iki bölünadı. Kudana şuna kvartiradan, o zaman 3'te yok 4'te bol. Görüp durmuşlar. Açık balkon yan bor. Balkonu leken etkendi, ötastan bölünadı. Yarımı hoş iki, yarımı bu kvartiradan iki. Ana şu kvartira 65 metre kvartira 4. kvartda joylaşkan. Bunu arzon narxi yok bu xodo bo'yicha srochno pul kerak sotilibdi. Raqamlarimizga murojaat qilinglar, narxidan kelishtirib beramiz. Do'stlar, hozir biz 5 qavatlikmi, 4 qavatlik panelni domni 2-chi qavatda turibmiz. Mana podezlari, akkuratni podezlar. Tridaskirda joylashgan, temir eshigi o'rnatilgan kvartiramiz. Şu kvartiranın holati ideal dostlar. Toza remontdan çıkan balantligi 280. Kırganda ön kulda birinci xonası körüp durupsizlar. Hoş iki kavat şişelik plast derazalara örnatilgan. O zaman da korup körüp tamam sizlere. Bana terlemeydigan derazalara örnatilgan. Bataryalara işlap durupdi. Devolları yan dostlar. Vadim ulçaklıngan çırakları. Yaxsidan örnatilgan. Körde de kladovka çası var. Bir yarımga bir yarım bölüş gerek. Hop. Eskiden kirganda çap kolda ucu dostlar zal ikinci xonası. Bu katta xonası. Görüp durmuşlar. Bunu olduğunu gelen yani balkon yan bu. Balkon yan köşse böyledi. Bir de bir kavat şişelik plastik azala örnatılgan. Kaynok işlap durup da bataryalara dostlar. Ana bir de yana ozgene joyu bu. Bunu yan adeline yani şikaf koysa böyledi. Yok ki boşka kısa bölgede ayıp etkendik. Kvartiranın remontu ideal xolatta. Sanuzel xonaları bulan tanıştık. Eğer bana bu xocat xonası. Buyuram. Kraska bölgem bana şoçukları. Gazniki, suniki. Bez problem. Hop. Vanna xonası. Vannası yan top toza yangi de. Götürüpsizler. Devolları. Yarımı kafel bölgem. Kogan yarımı. Kraska kılıngan. Hava almıştırış tizimlerde bana görüp durmuşlar. Bu oşxonası. Lekin her doyum gidi. Eğer oşxonanı balkonga çıkışını ilocu bor. Eğer oşxona balkonga çıksa bu kak üçüncü xonada böyle diye. Ötürüp çöy içke ugalok koyup. Joy kısa böyle de şuna ötürüp çöy içe de gel. Bu vabşi tabi bu asla oşxonanı joy. Oşxonası şu yerde durupdi. Gaz, svet, suda muamma yok. Domlu turuşu, vetrinli turuptu. Bana şuna turuptu. Kuyu yukarı değdim. Şuna kadar balkonumuz pistolet balkon. Yarımı eni iki talik. Yarımını eni 80'lik dostlar. Derezaları almışken. Plast derezaları örnatılgan. Hoş bu yerde makta, bohça, hamması yakın cöyde cöyleşken. Şuna yine domlu orkası da bohça bor. Yana ozgine yürgenden keyin 23. bilan 21. maktabla Özbek Rus maktabla yakın cöyde. Pridaskirin köçesi Rus halkanı orka tomunda cöyleşken. İkinci kavattan iki xonalik kvartira dostlar. Domumuz 4 kavatlı. Kimge kızık boysa rakamlarımızda murojaat qilinglar. Narxidan ozgina kelishtirib beramiz. Joyi vabşe şikarni dostlar. Uglavoy emas kvartiramiz. Ortada joylashgan. İki xonalik kvadratı 56 kvadrat bölüş gerek. Balkondan tashqari balkonam qo'shilsa agar 60 lardan ziyotroq. Kvartiramiz nima edi uni? Remonti ideal holatda.